Bekzod bilan. Suhrob bilan olishaman deganing. Suhrob bilan olishaman deganing kel, bora boshdan oqdim. Sarosiyada Muhsin polvon uzundan Zohid polvonga qo'ydi. Uchta tuya, tirik tuya, qizil tuya, ko'k tuya. Tezroq chiqing aytaylar. Bir va kimga nom beradi? Sobir. Ha, o'tganmi? O'tgan taqinot. Taqinoshnosi 100 dollar. Kelib suhrob bilan olishaman degani. Zohid polvon bilan Muhsin polvon kurashadi. Bu boshdan oq. Muhsin polvon sarosiyada 3 marta jahon chempioni milliy kurashda. Atterimizning chempioni. Zohid polvon uzundan hammalari ko'ryapsizlar, televizordan bo'lmasa ham telefondan ko'ryapsizlar. Hali yosh polvon ukamiz. Ikkalasi ham O'zbekistonning faxri. Ikkalasiga bosh tovoq. Bitta tirik tuya. Bitta qizil tuya. Bitta ko'k tuya. Amin. Xudoy qolinga. Allohu akbar. Allah Allah. Tez geçirip gel abi. Çap kolumda Samarkand'dan Ezos bol var. Bir tırık öküz 500 bin sop bulu var. Ekele bana kötü. Abdurrahman'ı. Yaşam bu. Ama boysunlar. Köyde oradan 100 dolar pulu mu? Köy ön pulu yok hiç olarak. Yani gelin. Olsun falan.